Tug'ilgan kuning bo'lsa ham qiyinda. Voy vo, shuncha smslar. Voy. Rahmat kattakon. Oyijon, assalomu alaykum. Rahmat kattakon. Kelinglar, maza qilib o'tiramiz. Menga qara, soat necha bo'lgan bilasanmi? Haliyam nonushta tayyor emas. Nima qilding shu vaqtgacha? Nima qilding? Men ishga kech qoldim, tushunyapsanmi? Bor, tez-tez nonushtani tayyorla. Voy, kelinposhsha, Oyijon. Haliyam nonushta tayyor emasmi? Nima balo, uxlab qoldingizmi? Mana shu imillashingiz ketidan bolam bechora ham nonushta qilmasdan ketdi. Bo'la qoling, imillamasdan. Voy. Ha, aytgancha, men bugun Shohida xolangiz tug'ilgan kun. Bir borib yo'qlab kelaman, tabriklab, xo'pmi? Xo'p, oyijon, tabriklab qo'ying. Yaxshi o'tiring, bilib-bilib ishlaringizni qiling. Bugun hamma yaqinlarim tabriklashdi. Yaqinlarim, dugonalarim hamma tabrikladi. Lekin eng kutganim qaynonam bilan turmush o'rtog'imdan bir og'iz tabrik eshitmadim. Nahotki qadrim shunchalik bo'lsa? Kelinposhsha, voy, namuncha shuncha chaqirsam ham eshitmaysiz a? Qulog'ingiz tom bitganmi? Uzr oyijon, eshitmay qolibman. Menga qarang, boring. Eringiz kelibdi tashqarida. Bironta hujjatmi, biror narsani tashlab ketar ekan. Boring, olib qoling. Xo'p bo'ladi oyijon. Bo'ling. Voy! Vafodorim mani ilk bahorim mani fasling qumsab Jonimcha, tug'ilgan kuning bilan. Voy, rahmat. Mana bu gullar. Faslingga to'ymoq tilagim. Hammasiga mana shu eringiz sababchi. Meni rol o'ynashga majbur qildi. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat oyijon. Fasling qumsab Tabriklayman. yuragim faslingga to'ymoq tilagim. Sizga tarbiya bergan ota-onangizga ming rahmat. Menga chiroyli qizni shunchalik aqlli, oqila qilib tarbiya berganliklari uchun umrlari uzoq bo'lsin, minnatdorman bo'laman. Rahmat. Qani qo'sha qaranglar bolalarim. Ilohi omin.